assalomu alaykum parlament yuqori palatasining eng muhim yangiliklari bilan senatda hafta yakunladi bugun dasturimizda muhim masalalar muhokamasiga bag'ishlangan senat kengashi majlisi bo'lib o'tdi senat raisi se tojikiston respublikasiga tashrif buyurdi senatorlar boshchiligidagi ishchi guruhlar navoiy va namangan viloyatlarida o'rganishlar olib bordi ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan aholi murojaati senatorlar ishtirokida hal etildi yalpi majlisda muhokama qilingan aholi muammosi ijobiy hal etildi ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolar holidan xabar olindi oliy majlis senati raisi tanzila <imitabiliyatlar> Narbayeva manfred boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi hafta davomida senat binosida fuqarolar qabuli bo'lib o'tdi hafta boshida senat kengashining navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi senat raisi tanzila Narbayeva raisligida o'tgan mazkur majlisda dastlab kengash a'zolari 2030 yilga qadar o'zbekiston respublikasida gender tenglikka erishish strategiyasini 2023 yilda amalga oshirish bo'yicha kompleks chora tadbirlar dasturi ijrosini muhokama qildilar muhokama davomida dastur doirasida salmoqli ishlar amalga oshirilgani ta'kidlandi shuningdek kengash majlisida jahon bankining ayollar biznes va qonun indeksida o'zbekiston respublikasining o'rnini yaxshilash masalasi ham e'tibor qaratildi indeksda o'zbekistonning pozitsiyasini yaxshilash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi hamda uning huzuridagi oila va xotin qizlar qo'mitasining axborotlari eshitildi majlis davomida indeks doirasida muntazam past baholanib kelinayotgan tarkibiy indikatorlarda mamlakatimiz ko'rsatkichlarini yaxshilash maqsadida chora tadbirlar belgilab olindi bu borada batafsil senat rasmiy saytida tanishishingiz mumkin xabaringiz bor senatning har yalpi majlisida senatorlarning hududlarda olib borgan o'rganishlari fuqarolar bilan o'tkazgan muloqotlari davomida aniqlangan muammo va kamchiliklarga e'tibor qaratiladi ularning yechimi yuzasidan mas'ullarga aniq vazifalar qo'yiladi senatning o'ttiz oltinchi yalpi majlisida jizzax viloyati zafarobod tumani birlik va yorqin mahallalari hududigacha diametri to'rt yuz ellik millimetr bo'lgan uzunligi o'n uch butun o'ndan besh kilometr ichimlik suvi quvurlarini yangidan qurish uchun yetti milliard so'm ajratish orqali aholining ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash masalasi senat tomonidan ko'tarilgan edi ushbu masalaga tegishli vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda yechim topish yuzasidan ishlar olib borildi xususan yetti butun o'ndan ikki milliard so'mlik o'n besh kilometr ichimlik suvi tizimlarini qurish ishlari amalga oshirildi natijada zafarobod tumanining yorqin hamda birlik mahallalari aholisi toza ichimlik suvi bilan ta'minlandi o'tgan haftada senat raisi boshchiligidagi delegatsiya tojikiston respublikasiga tashrif buyurdi tashrif doirasida tanzila narbayeva tojikiston respublikasi majlisi milliy majlisi oliy raisi rustami emomaliy bilan uchrashdi uchrashuvda ikki tomonlama aloqalarni rivojlantirish va mustahkamlashga alohida e'tibor qaratilib o'zbekiston hamda tojikiston o'rtasidagi keng qamrovli hamkorlikni yanada kengaytirish jumladan savdo iqtisodiy madaniy gumanitar ayniqsa parlamentlararo muloqotni samarali tashkil etish masalalari muhokama qilindi uchrashuv yakunida o'zbekiston <imitation> respublikasi oliy majlisi senati va tojikiston respublikasi majlisi milliy majlisi oliy o'rtasida hamkorlik to'g'risida bitim imzolandi shuningdek senat raisi boshchiligidagi delegatsiya tojikistonning dushanbe shahrida markaziy osiyoda iqlim o'zgarishiga moslashish sharoitida gender tengligiga erishish mavzusida o'tkazilgan markaziy osiyo mamlakatlari yetakchi ayollari muloqotining navbatdan tashqari yig'ilishida ishtirok etdi yig'ilishda iqlim o'zgarishi sharoitida gender tengligiga erishish hamda barcha ayol va qizlarning imkoniyatlarni kengaytirish bo'yicha kelgusida konstruktiv hamkorlikni ta'minlaydigan platforma yaratish dolzarb muammolarning samarali yechimiga qaratilgan strategiya va dasturlarni ishlab chiqish masalalari muhokama qilindi ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz mintaqaviy platforma hisoblangan markaziy osiyo mamlakatlari yetakchi ayollar muloqotiga ikki ming yigirmanchi yil dekabr oyida o'zbekiston tashabbusi bilan asos solingan ikki ming yigirma birinchi yilda esa muloqotga mamlakatimiz raislik qilgan edi jarayon tafsilotlari bilan batafsil senat rasmiy sayti orqali tanishishingiz mumkin senatning agrar va suv xo'jaligi masalalari qo'mitasi raisi bahodir tajiyev boshchiligidagi ishchi guruh navoiy viloyatida aholini asosiy turdagi oziq ovqat mahsulotlari bilan kafolatli ta'minlash hamda yaylovlar degradatsiyasini oldini olish va chorvachilikda ozuqa bazasini yaratish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar holatini o'rgandi ishchi guruh bu borada amalga oshirilayotgan ishlar holatini nazorat tahlil tartibida o'rganish mavjud muammolarni tegishli vazirlik va idoralar bilan birgalikda joyida hal etish choralarini ko'rish maqsadida navbahor va nurota tumanlaridagi bir qator fermer xo'jaliklarining dala maydonlarida bo'lishdi senatning axborot siyosati va davlat organlarida ochiqlikni ta'minlash masalalari qo'mitasi raisi o'rinbosari farhod boqiyev boshchiligidagi ishchi guruh namangan viloyatini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturlarining samarali ijro etilishi ustidan parlament nazoratini ta'minlash maqsadida o'rganishlar olib bordi o'rganishlar jarayonida ishchi guruh namangan shahridagi korxonalar tadbirkorlik subyektlarining ish faoliyati bilan yaqindan tanishdi batafsil senat rasmiy saytida o'qishingiz mumkin ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan murojaatni senatning orolbo'yi mintaqasini rivojlantirish masalalari va ekologiya qo'mitasi tegishli tashkilotlar vakillari bilan birgalikda joyiga chiqib o'rgandi o'rganishlar jarayonida xabarda keltirilgan ma'lumotlar o'z tasdig'ini topib toshkent shahar yunusobod tuman amir temur shoh ko'chasida joylashgan yunusobod tuman obodonlashtirish boshqarmasi avtoturargohi hududida chiqindilar noqonuniy ravishda joylashtirilganligi bu esa o'z navbatida atrof muhitga va insonlar salomatligiga salbiy ta'sir etayotganligi aniqlandi mas'ullar tomonidan holat yuzasidan dalolatnoma rasmiylashtirilib to'plangan chiqindilarni olib chiqib ketish bo'yicha amaliy choralar ko'rildi kelgusida bunday holatlarga yo'l qo'ymaslik yuzasidan tushuntirish ishlari olib borildi mazkur masala ijobiy hal etilib hudud tartibga keltirildi o'tgan haftada senat a'zosi farog'at sadullayeva xorazm viloyatining mahalliy kengash deputatlari viloyat hokimligi vakillari bilan birgalikda e'tibor va g'amxo'rlik insoniy burchdir tamoyili asosida yolg'iz keksalar imkoniyati cheklangan va ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolar holidan xabar oldi maz'ullar nogironligi bor fuqarolarga zamonaviy elektron aravachalar topshirdi va ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar bilan uchrashib ularning turmush sharoiti muammolari bilan qiziqdi oliy majlis senati raisi tanzila norbayeva hafta so'ngida senat binosida xalqaro migratsiya tashkilotining sharqiy yevropa janubi sharqiy yevropa va markaziy osiyo mamlakatlari bo'yicha mintaqaviy direktori manfred profatsi boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi unda o'zbekiston hamda xalqaro migratsiya tashkiloti o'rtasida chet elda vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan fuqarolar va ularning oila a'zolarini qo'llab quvvatlash odam savdosiga qarshi kurashish sohasida hamkorlikni kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi ma'lumot o'rnida qayd etish boizki o'zbekiston xalqaro migratsiya tashkilotiga 2019 yilda to'laqonli a'zo sifatida qo'shilishi bilan hamkorlik munosabatlari yangi bosqichga ko'tarilgan edi muloqot chog'ida hamkorlikni rivojlantirishga oid qator takliflar ham muhokama qilindi batafsil senat rasmiy saytida tanishishingiz mumkin an'anaga muvofiq doimiy asosda ishlovchi senatorlar senat binosida fuqarolar qabulini o'tkazib kelmoqda o'tgan haftada ham tashkil etilgan qabullar davomida respublikamizning turli viloyatlardan kelgan jami sakson nafardan ortiq fuqarolarning din, murojaati tinglandi ularning aksariyati bandlik ijtimoiy moddiy yordam uy joy bilan ta'minlash sud va tadbirkorlik faoliyati bilan bog'liq masalalarni tashkil etdi murojaatlar senat qo'mitalari tomonidan o'rganilmoqda ayrim holatlar yuzasidan fuqarolarga huquqiy tushuntirishlar berildi dasturimiz orqali senat faoliyatidagi eng dolzarb axborotlarni e'tiboringizga havola etdik ish jarayonlari bilan batafsil senat rasmiy sayti va uning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali tanishishingiz mumkin xayr salomat bo'ling